Hududlarni ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish borasida faoliyat olib borayotgan sektorlar tomonidan joylarda amalga oshirilayotgan o'ziga xos tashabbuslar, xususan aholi bandligini ta'minlash, ularni yashash sharoitlarini yaxshilash sohasidagi tajribalarini ommalashtirish maqsadida Samarqand viloyat tuman va shaharlarning 2-sektor rahbarlari, ularning kotiblari Kattaqo'rg'on shahar 2-sektori faoliyati bilan tanishib, tajribalarini o'rganishdi. Amaliy seminar uyushtirganmiz. Amaliy seminarimizdan ko'zlangan asosiy maqsad o'zaro tajriba almashish, fikr almashish, ish amaliyotini bir-biriga ko'rsatish hamda shunga o'xshash yutuqlarni, yangiliklarni qolgan hududlarda ham joriy etishdan iborat. Men o'ylaymanki, bunday seminarlarni doimiy ravishda tashkil etishimiz nafaqat sektor rahbarlariga, balki ularning mas'ul kotiblariga, sektor shtabi ishchi guruhi a'zolariga ham ishni to'g'ri yo'lga qo'yishda foydali bir amaliyot bo'lib xizmat qiladi. Seminar qatnashchilari dastlab Kattaqo'rg'on servis texnikumida tashkil etilgan bo'sh ish o'rinlari yarmarkasida bo'lib, mavjud ish o'rinlari, aholi bandligini ta'minlash borasida amalga oshirilayotgan ishlar bilan tanishdilar. Shuningdek, Kattaqo'rg'on shahridagi korxonalar tomonidan ishlab chiqarilayotgan mahsulotlar ko'rgazmasini tomosha qildilar. 200 ga yaqin ish o'rinlari bilan qatnashyapmiz. Fuqarolarimiz, ayniqsa mana bu temir daftar, ayollar daftari, yoshlar daftarida turgan ishsiz fuqarolarimizga murojaat qilgan. Hozirgi kunda mana o'zimizning Kattaqo'rg'on shahrida 10dan ziyod tadbirkorlarimiz, yangi ochilgan tadbirkorlarimiz ish o'rinlari bilan qatnashyapti. Bularni ish o'rinlari bilan ishsizlarimizda kelib tanishtirdik, kadrlarimizni uchrashtirdik, o'zlariga ma'qul kelganini ro'yxatini oldi. Ertadan ular ham ishga chiqishni boshlaydi. Mehnat yarmarkasida Kattaqo'rg'on shahar maktabgacha ta'lim bo'limi tomonidan ham xotin-qizlar va yoshlar uchun qulay bo'lgan qator ish o'rinlari taklif qilindi. Kattaqo'rg'on shahar maktabgacha ta'lim bo'limi tasarrufida 25 ta davlat maktabgacha ta'lim tashkilotlari mavjud. Bugun 2-sektor hududida o'tayotgan o'sha mehnat yarmarkasida 25 ta maktabgacha ta'lim tashkilotlaridan 30 ta bo'sh ish o'rinlari bilan biz hozir qatnashyapmiz. Ro'yxatlar shakllantirilgan. Asosan o'sha bo'sh ish o'rinlarida bizada mana xoreograf, til o'qituvchisi, tarbiyachi, yordamchi tarbiyachilar bilan biz qatnashyapmiz. Xoreograflarimiz hozir mana bizada tanlov asosida olinadi. Rahbarlik lavozimlarida agar hozir bo'sh o'rinlar bo'lsa, Argos tizimida o'sha tanlovda qatnashib, tanlov asosida hammasi amalga oshiriladi. 2-sektor shtabida seminar qatnashchilariga hududdagi mahalla fuqarolar yig'inlarida kambag'allikni qisqartirish, tadbirkorlikni rivojlantirish va aholi bandligini ta'minlash borasida olib borilayotgan ishlar xususida ma'lumot berildi. O'z navbatida ishtirokchilar sektor shtabi faoliyati va aholi bilan ishlash borasidagi mexanizmlar bilan ham yaqindan tanishdilar. Sektor hududida ishsiz fuqarolar bandligini ta'minlash maqsadida bugungi kunda o'tkazilgan mehnat yarmarkasida shahardagi korxona va tashkilotlar o'zlarining 200 dan ortiq bo'sh ish o'rinlari bilan ishtirok etishdi. Shundan 100 ga yaqin ishsiz fuqarolarimiz bandligi to'liq ta'minlandi. Seminar doirasida ishtirokchilar 2-sektor shtabi hovlisida 100 ga yaqin manzarali daraxt ko'chatlari ekishdi. Bu yerda yashil makon umummilliy loyihasi doirasida prokurorlar bog'i tashkil qilindi. Seminar ishtirokchilarining navbatdagi manzili sektor hududidagi Nurafshon mahallasi bo'ldi. Mahalla og'ir hudud toifasiga kiritilgan bo'lib, sektor a'zolari ko'magida joriy yilda bu yerda qator ijobiy ishlar amalga oshirildi. Jumladan, ichki yo'llarga tosh va shag'al yotqizilib, 800 metr yo'l asfalt qilindi. Mahalla binosi ta'mirlanib, zamonaviy tibbiyot punkti faoliyati yo'lga qo'yildi. E'tiborlisi, mahalla fuqarolar yig'ini binosida 30 o'rinli imtiyozli bolalar bog'chasi tashkil qilindi. Natijada 10dan ziyod ish o'rinlari yaratildi. Mazkur ta'lim muassasasida hozirgi kunda 30 nafardan ziyod bolajonlar maktabgacha ta'lim olib kelishmoqda. E'tiborli jihat shundaki, mazkur ta'lim muassasasida ta'lim olish mutlaqo bepul. Nurafshon mahallasida faoliyat ko'rsatayotgan asosan santexnika jihozlari ishlab chiqarilayotgan mana bu korxona mahsulotlariga nafaqat yurtimizda balki xorijda ham talab yuqori. Asosiysi, bu yerda 50 nafardan ziyod fuqarolar bandligi ta'minlangan. Seminar ishtirokchilari korxonadagi ish jarayonlari, mahsulotlar sifati, faoliyatni kengaytirish, ish o'rinlarini ko'paytirish borasidagi rejalar bilan ham tanishdilar. Bugungi kunda shahrimizda 3107 ta tadbirkorlik subyektlari faoliyat yuritayapti. Joriy yilda 1130 ta tadbirkorlik subyektlari tashkil etildi. Shundan 2-sektor hududida 508 tani tashkil qilgan. Bizda hozir mana shu 2022-yil o'tgan davrda 10920 ta ish o'rni yaratildi. Shundan 2-sektor hududida 4824 ta ish o'rni yaratilgan. Shahrimizda 36 ta mahalla bor, ularda faoliyat yuritayotgan hokim yordamchilari.
hamda o'sha sektor rahbarlari tomonidan ishsiz fuqarolarimizni ijtimoiy daftarda mavjud bo'lgan fuqarolarimizni oilaviy tadbirkorlik bo'yicha shu muhtaram prezidentimizda 2021 yil 20-dekabrdagi 55 sonli qarori bor. Shu qaror asosida imtiyozli kreditlar beryapmiz. Kasb hunarga o'qitib, avvalom keyin imtiyozli kredit berib, ularni ish bilan ta'minlayapmiz. Bundan tashqari o'sha ijtimoiy daftarda bo'lganlarga asbob-uskunalar berib, ularni band qilyapmiz. Zarafshon mahallasidagi mebel jihozlari ishlab chiqarishga ixtisoslashgan korxonada ham ko'plab yoshlar doimiy ish o'rniga ega. Sektor mas'ullari ko'magidan mahalla ijtimoiy daftarlarida ro'yxatda turgan 30 nafarga yaqin yoshlar va xotin-qizlar ushbu korxonaga ishga joylashtirilgan. Korxonamizda 40 ga yaqin ish o'rni yaratilgan. Undan o'sha Zarafshon mahallamizda daftarda turgan yoshlar daftaridan 5 nafar, ayollar daftaridan 4 nafar hamda o'sha ishsiz fuqarolardan 14 nafarini ishga joylashtirganmiz. Kelgusida korxonamiz ishini kengaytirish maqsadida keng ko'lamli ishlar ikkinchi sektor rahbari nazoratida olib borilyapti. Bunda yaqinda nasib bo'lsa 8 milliardlik loyihamiz bor. Yana 25 nafar yangi ish o'rni yaratiladi-da o'sha mahallamizdan ishsiz fuqarolarni jalb qilamiz. 57 ta xuddi shunday korxonalarimiz, mikro loyihalarimiz hammasi bor. 57 ta korxonada hozir bugungi kunda o'sha o'zimizni Zarafshon mahallasi fuqarolaridan 170 nafar band. Xalq xo'jaligi uchun polietilen qoplar ishlab chiqaruvchi navbatdagi korxonada esa 40 nafardan ziyod ishchi xizmatchilar faoliyat ko'rsatadi. Sektor mas'ullarining amaliy ko'magi bilan tadbirkorga bankdan 500 million so'm miqdoridagi imtiyozli kredit olib berildi. Loyiha qiymati 3 milliard bo'lib, shundan 2,5 milliardni tadbirkor o'z mablag'lari 500 million kredit hisobida tashkil qilingan. Asosan bu yerda qurilish materiallari uchun qoplar ishlab chiqariladi. Yiliga 500 mingtadan ziyodroq qoplar ishlab chiqarilyapti. Ushbu qoplar bevosita ishlab chiqaruvchi korxonalar tomonidan shartnomalar asosida joyiga yetkazib berilyapti. Sektor ishtirokchilari shuningdek sektor hududida aholi tomorqalaridan foydalanish borasidagi ishlar bilan ham tanishdilar. Miyonkol mahallasida yashovchi tadbirkor tomonidan biogomis ishlab chiqarish jarayonlariga yuqori baho berdilar. Ikkinchi sektor hududida prezident huzuridagi ta'lim muassasalari agentligi tasarrufidagi Kattaqo'rg'on shahar ixtisoslashtirilgan maktabi joylashgan. Seminar qatnashchilari maktabda ham bo'lib, o'quvchilar uchun yaratilgan sharoit va imkoniyatlar bilan tanishdilar. O'tkazilgan seminar davomida ishtirokchilar Kattaqo'rg'on shahridagi ikkinchi sektorda 6 muhim yo'nalish bo'yicha belgilangan vazifalar ijrosini ta'minlash, hududlarni obodonlashtirish, aholiga xizmat ko'rsatish sifatini yaxshilash, xalqning turmush farovonligini oshirishga qaratilgan keng ko'lamli ishlar olib borilayotganligiga guvoh bo'lishdi. Aytish joizki, o'tkazilgan seminar ikkinchi sektor mas'ullari o'rtasida o'zaro tajriba almashishga, joylardagi mavjud muammolarni o'rganish va hal etishga, aholi turmush farovonligini oshirishga xizmat qilishi bilan ahamiyatli bo'ldi. Sektorda qo'llanilayotgan tajribalarni joylarda keng joriy etish esa xalqimiz turmush farovonligini oshirishga xizmat qiladi.